Alo, yaxshimisiz uka, tuzimisiz? Yaxshi, rahmat, Xudoga shukr. Kim bu aka, tanimadim? Qo'shnim, mahalladoshim qo'shnimga akfa qo'yib berib ketgan ekansizlar. Ha, kimnikiga? $500 Abbos degan qo'shnimiga. Qaysi Abbos? Qora Abbos bor-ku. Ha, bo'ldi. Nima bo'pti aka? Shunga uka, mana biz ko'rib chiqdik-yu, 500 ming, 600 mingdan qo'yib beryapti. Nimcha $500 ga qo'yib yubordinglar. Aka, u akfa bilan ko'chada sotayotgan romlarning farqi bor aka. Eshiklarni balkondan qildik, derazasini Akfa Plus originaldan qildik aka. U bozordagi bilan ancha farqladi. Hammasi bir xil. Yo'q, nima bir xil aka, bir xil emas. Plastikmi, boshqasimi, hammasi bir xil. Biz ko'rdik. Aka, nima ish qilasiz? Menmi? Ha. Men mol qo'yib boqaman uka. Aka, mol bilan qo'ydi, yemishi bitta